Kuzumuz geldi yani canım benim. Kötü hala, kötü hala kaçan canım benim. Kiradı. Değil yani uzun gelsin. Kuzumuz geldi kiram canım benim. Bana Uzbekistan sıkıldı. Bana Uzbekistan sıkıldı. Uzbekistan. Namımızın büyüklüğü, dostlarımızın büyüklüğünden. İctimai tarmoqlarda tarqalgan video yuzasidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borildi. Olib borilgan surishtiruv harakatlari davomida Andijon shahar Navoiyshoh ko'chasida yo'l harakat qoidalarini buzgan holda qarama-qarshi harakatlanish bo'lagida harakatlanib, bir nechta xavfli driftlar sodir qilgan davlat raqam belgisisiz harakatlangan avtomashina aniqlandi. Ushbu 60R709 AA davlat raqam belgili Nexia 3 avtomashinasi haydovchisiga hamda 60X450 TA davlat raqam belgili Nexia 3 avtomashinasi haydovchilariga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asoslangan holda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi hamda har ikkala avtomashinalar vaqtinchalik ushlab turishlik uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Men To'xtaboy Shojaxon. Instagram, TikTok, Telegram ijtimoiy tarmoqlari faolimi. Sherobod 5 Instagram platformasidagi Sherobod 5 kanali admini hisoblanaman hamda TikTok platformasida Hoji bola klichkasi bilan TikTok sahifasini yurgizaman hamda Telegramda Sherobod 5 kanalini adminiman. 31 kuni o'z tonirovka sentrimdan chiqdim, chiqib uyga keldim. Uyga kelganimda davlat raqam belgisi 60W712SA bo'lgan o'rtog'im telefon qildi, ya'ni qo'ng'iroq qildi uydaligimda. Bir avtomashina, ya'ni oq Nexia, u ham oshnamizga 709 davlat raqam belgili. Ijtimoiy tarmoqqa joylamoqchiligini, ya'ni o'sha syomka qilishini hamda montajini qilib, ijtimoiy tarmoqqa promotor like yig'moqchiligini aytib o'tdi. Men rozi bo'ldim. Qarama-qarshi yo'nalishga chiqsa, video chol chiqishini aytdi. Mana haqiqatdan birinchi palatada emas, uchta emas, ikkita ketsa chiroyli chiqadi deb tushuntirib berdim. O'sha magistral yo'lning ustida most bor. Poyezd yuradigan sal opasniyroq. Shu yerda boshlandi, o'sha mostga yetmasdan qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlandik. Tezlik kamida 120-130 bo'lgan. Harakatlarimiz orqasida asosiy muammo bu odamlarni ushbu narsaga da'vat qilish. Ya'ni boshqa odamlar ham bizni videolarimizni ko'rib, shunaqa qilsa bo'lar ekan deb, ertaga shu ishni qilishni boshlashadi. Bu narsa noto'g'ri. Zarar tarafi shunda, foydali tarafi yo'q. Bu videoni orasida, ya'ni o'sha o'zimiz sarlavham ostida, kommentariyada ham, hamda videoni ustida ham, ya'ni obloshkasida mana O'zbekiston his qildi degan iborani ishlatganman. Ya'ni shu o'zimni ijtimoiy tarmoqimda odamlar his qildi faqat. O'zimni ijtimoiy sahifalarimda, Instagram, Telegram, TikTok sahifalarimda yoshlarni, nafaqat yoshlarni, balki kattalarni ham qoidabuzarlikka, buzg'unchilikka, qoidalarni buzishga targ'ib qiluvchi bir qator videolarim mavjud. Davlat raqam belgisi harakatlanish, yuqori tezlik, ya'ni o'sha 120-130 tezligida harakatlanishga oid bo'lgan masalalar bor hamda bir qator o'sha qaysidir ma'noda kamsituvchi hamda noodatiy holatlar mavjud. Ya'ni o'sha o'zim videolarimda oldi lavoy oynadan ko'rinmaganligim uchun o'rta qo'limni chiqarganman. Chunki har safar video chiqarganimda ko'plab kommentariyalarni o'qiyman, juda ham ko'plab e'tirozlarga sabab bo'ladi. Shuni hisobga olgan holatda keyin jamoatchilikdan e'tirozlarga sabab bo'lgan videoyimiz uchun uzr so'rayman. Xalqdan, ya'ni kechasida tinchini buzganimiz uchun yoshlardan, barchadan uzr so'rab qolaman. Bunday holatlar boshqa takrorlanmaydi. Sizlardan ham ushbu holatlarni qaytib takrorlanmasligini iltimos qilib qolaman. 1-sentabrga o'tar kechasi soat 12:00 larda oshdan menga telefon qilib iltimos qildi. Mana shunaqa
Unaqa kanalga chiqmoqchiman, mashinamni ko'rsatmoqchiman dedi. Men bu bolani gaplashtirib qo'ydim Sherobod admini bilan. Men Muhammadiyev Abdulboyev. Men aytdimki, nomeringizga-chi? Raz mashhur bo'lmoqchi bo'lsa, biz nomer yuring deb o'zim maslahat berdim. Berganimdan keyin bolalar biz nomer video olayotganda meni mashinamda yurib, u qarava qarshi yo'nalishda yurganda meni avtomobilimda, meni mashinamda video tasvirga olingan. Men ham davlat raqami 60X450T qora Nexus3da oldi laboyigacha tanirovka tortib, bir emas ikki marta internetga chiqib ketgan. Birinchisida ham kirib jarimalar to'laganman. İkinci mertesinde hem cariyeme tölge gelme. Bugün videolarda biz sababçısınız. Biz hem şerif oldu şu işe. Biz nazlımız boyunca biz nomerde hiç kaçan top olmayı deyken nasip oldu. Közü gündemiz günü de sınadı. Doğrusu beraber ap gelip topuşup ceza kullandı. Ben öyle oldum ki tanirovki tortup nomerim yetip biz nomer yursam beni hiç kim top olmayı da böyle oldum. Adışken eken ben. Ben bu kıyan katkı hareketimden afsuslama, halkımdan, fukarolardan, içki işler, hodumlardan üzül sorayman. Aştireşini yürgen de halakt bergen bulsam, kümge nokulaylık keltirgen bulsam, minbar üzül sorayman. Ozum yoşaya kızı kukuca yoşlarga bunu tavsiye kımiyman. Yaşımaz akıbet yaşlılıkka varmaydı. Bu halat kaytarılmasliği kebada berime. Yuqoridagi holat yuzasidan huquqbuzarlarning ota-onalari, yaqinlari hamda ularning yashash manzillaridagi mahalla fuqarolar yig'ini raislari ishtirokida muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Barcha yo'l harakati qatnashchilarini yo'l harakati qoidalariga hamda madaniyatiga amal qilgan holda yo'llarda tartibli harakatlanishlarini so'rab qolamiz.